Ползать qilib yuribdi. Qani, turib yura olasizmi? Qani, turib yurib beringchi. Turib yurib bering. Turib yurib bering. Turib yurib, a, mana turadi. Qani, yuringchi. Keling, yuring, yuring. Yuring. Nima bo'lgan? Bu birinchi bolam, e'tibor bermay qo'yganmiz. Shu bilirubini tug'ilganida 350 ga chiqib ketib, beparvo bo'lganmiz. Ana endi 2 yosh bo'lib yurishni boshladi. Kech qo'ygan ekanmiz lampaga. Nima deyishdi MRTda? MRT qiluvdik. Endi умеренный диффузная атрофия лобно-височных частей chiqdi. Shu bilirubin ta'sir qilgan ekan двигательный sistemasiga. O'sha uchun mana bu 350 ham bir xil baland emas deb o'ylashadi. Shunaqa anaqalarga olib kelishi mumkin, двигательное расстройство. Ну, задержка да, моторная. Ozgina mana, hop, yurishni boshlabdi. Молодец, yurishni boshlabdi.